Bundan 10-15 gün oldun serqatnov ushbu yo'lda avtomashinalarga jiddiy xalal berayotgan, shuningdek yo'l meniki qabilda ish tutib, o'zi istagan joydan kesib o'tishga urinayotgan piyodalarning mas'uliyatsizligi haqida tahliliy lavha efirga uzatilgan edi. Vaholanki, bu yo'sindagi tanqidiy fikr-mulohazalar birinchisi ham emasdi. Kuzatuvlardan esa xulosa chiqarganlar va yoki holatga yuzaki yondashayotganlar ham bo'ldi. Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi eksploatatsiya montaj bo'limi xodimlari tomonidan viloyat markazlaridagi eng betartib avtomobil yo'llari endilikda mana bu kabi temir panjarali to'siqlar yordamida ajratib chiqildi. Viloyatimiz hududida umum foydalanuvdagi avtomobil yo'llari hamda shahar ko'chalarimizda yo'l transport hodisalarining tahlillaridan kelib chiqqan holda piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining soni oshib borayotganligi sababli yo'llarimizda harakatni ajratuvchi bo'laklarda ikinci grup temir panjara to'siqlari bilan o'rab, piyodalarimiz xavfsizligini ta'minlab kelmoqdamiz. Bu boradagi ishlarimiz Navoiy shahrining G'alaba shoh ko'chasida hamda kelgusida Islom Karimov ko'chalarida rejalashtirib borilmoqda. Mana to'siq qo'yilgandan keyin mana piyodalar haydovchilarga xalaqit bermayapti. Oldin bir tartib o'tib xalaqit berib nima qilayotardi. Hozir Sharoit juda yaxshi. Mana shunaqa to'siqlar bo'lganda viloyatimiz hamma joyga juda yaxshi bo'lardi. Ushbu ishlar Karmana tumanidagi xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan M37 yo'lning 159-160-kilometrlarida ham davom ettirildi. Ushbu hudud aholi yashash punkti ekanligi inobatga olinib, fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash maqsadida 2 tomonlama 2 kilometr masofa oralig'iga temir to'siqli panjaralar o'rnatildi. Piyodalarimizga iltimos qilardikki, belgilangan joydan, ya'ni tartibga solingan piyodalar o'tishi joyi yo bo'lmasam tartibga olinmagan piyodalar o'tish joylarida harakatlanuvchilari o'sha belgilangan joyda harakatlanuvchi joyda ham o'zlarini xavfsizliklarini ta'minlab, transport vositasini to'xtaganiga ishonch hosil qilgandan so'ng harakatlanuvchilarini so'rab qolamiz.